بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خب من سلاجه اوتواتگان باشدگی دمی مستحکم لاشوچون خوشمچه قرات اوقش قایدالرنی خمسنه اوت بولدم دی؟ Bo'ldi, hech qanaqa boshqa qoida qolmadi. Mana shu qoida oxirgisidir, sukunli mim qoidasi. Bunda ihfo shafaviy, idg'om shafaviy va izhor shafaviy bo'lardi. Buni Nodir opa bilan o'qidik o'tgan safar. To'g'rimi Nodir opa? O'qidik. Ihfo bilan idg'omni bilib olsak, demak, ihfoda mimdan keyin ba kelsa mim bilan bni bitta qilib etish, a idg'om mimdan keyin mim kelsa sukunli mimdan keyin sukunli mimdan keyin ba kelsa ixfo bo'ladi. Sukunli mimdan keyin mim bilan boshlansa u idg'om shafaviy bo'ladi. Boshqa kiyimamni nima fikr bo'lib ketibdi. Shularni hozir tushuntirib gapirib o'tsangiz, hali ana zapisda konspekt qilib olamiz-da, xudo xolisi. Ana jo'natganingizda. Daftarga konspekt qilib olsak, qarab-qarab, tushunib-tushunib o'qiymiz-da keyin. Kecha o'tgan safar anaqa nun harfini tepasida mim kelsa mim o'qiladi degan qoidani o'tuvdik-ku. U iqlob edi. Ha, ana o'shani ham Qur'onda uchratdim-da, bitta kaf o'qiyotgan, menimcha juma kuni kaf o'qiyotganimda o'sha bitta joyida bor ekan, o'shnaqani ko'rib qoldim. Ha, to'g'ri. Xo'p, endi mim bilan ba'dan qolgan hamma harflarda sukunli mim izhor qilinadi, ya'ni qanday yozilgan bo'lsa shundoq o'qiladi. Izhor qilinadi. Mim bilan ba'dan qolgan hamma harfda oddiy, to'g'ri, g'unna qilmasdan o'qiladi. Mana shu oxirgi qoida edi. Buni misollarini videoda o'qilgan. O'qilgan. Xo'p. Endi bugun oxirgi mustahkamlash uchun, qiroat uchun berilgan o'qish uchun Vahdatul Hadis hadis bo'limi 1-2 hadislardan berilgan 2 varro, mana shuni hozir o'qisanglar, shu bilan dars tugaydi. Keyin men sizlarga aytmoqchi edim, men bu yil magistraturaga topshirmoqchi edim-da. Adina sura. Adina sura, ishing yo'q, men dars o'taman-ku. Yo'q. Yaxshi, ilohim niyatlaringizga yetoying, yeting ilohim, Alloh mushkulingizni oson qilsin. Ilmingiz bundan ham ziyoda bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Amin. O'sha maza qilib o'tdim sizdan dars. Alloh rozi bo'lsa, hammamizdan rozi bo'lsin ilohim, hammamizga ilmimizni ikki dunyoda foydali qilsin. Shuning uchun bu xohlasanglar mana endi sizlar bemalol tarjimali kitoblarni boshlasanglar bo'ladi deb bo'ldi. Endi ana o'qishda sizlar xudo xolisi qiynalmaysizlar, o'qiyotganda to'g'ri o'qishlarda. De endi tarjimalar bilan, ha, Qur'onda tarjimalar bilan shug'ullansanglar bo'ladi. Shunaqa guruh bor ekan, Diyor anaqa o'zingiz eting, boshqa ustozga o'zim may etsam xohlashmasligi mumkin deyishdi-da, o'shanga bo'pti, men o'zim aytaman. Shu ham imtihonga tayyorlanishim kerak, o'zi iyul oyidan ham tugatmoqchi edim-da, o'shancha tez-tez imkon qadar ko'proq o'tib anaqa qildim-da, shu tugatishga ulguringlar iyulgacha deb-da. Bo'ldi, shu bilan kitob tugaydi. O'shaning uchun Diyor bilan gaplashsanglar, boshqa ayollarning guruhi bor, tarjimali u rasa qiziq u hamda baribir, masalan o'sha so'zlar Qur'onda keladi, tushunsanglar o'sha o'qiyotganingizda boshida bitta-bitta so'zdan tushunishni boshlaysizlar. Keyin o'qiganingizlar sari ancha 2-3 ta
Masalan, borgan sari o'zingizlarni qobiliyatingizga qarab, olishingizga qarab, eslab qolishingizga qarab tushunib boraverasizlar. Sizlarga maslahatim, ko'r qor bo'lib, tushunmasdan to'tiqushga o'xshab nima o'qiyotganingiz bilmasdan o'qigandan ko'ra, baribir umr o'tib ketadi, u narsani tushunishimiz kerak, o'zi o'shaning uchun yuborilgan. Masdan turib o'qigin deb bermagan o'sha kitobni tushirgan zotam. Shuni tushungan ichidagini nima deyotganimni senga degan ma'nosini. Ha, o'shaning uchun to'xtatmanglar. Agar hozir lekin to'xtatsanglarchi, yo'q, to'xtatmaymiz. Qoidalar ham esingizdan chiqib ketadi. To'g'ri. Bizni to'xtatmoqchi emas edik, hozir endi Diyor qaysi nimada u? Diyor o'zi aytadi sizlarga. Bizda bor, Nodirapa Diyora nomeri bor bizda. Qaysi guruhligini men bilmayman, prosta o'zingiz aytingiz edi, o'shanga men aytibman. Davom ettirib ketsanglar bitta guruh bor, o'shanga qo'shadi. Faqat vaqt o'zgarishi mumkin, lekin agar guruh bilan kelishsanglar, mabodo ularga farqi yo'q bo'lsa, o'zingizlar bilan kelishib, xullas endi bilasizlar guruhda kirib gaplashib, ustoz bilan u yog'i endi o'zingizlar gaplashgan sari naq qilib vaqtlarni ham kelishaverasizlar-da o'zingizlarga moslab. Uning uchun Diyor bilan gaplashish kerak. Ha, Diyor bilan gaplashsanglar, lekin to'xtatmanglar. Bugun mana demak oxiri bitta-bittadan hozir hadis o'qiysizlar, tarjima qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Guruhda ham mana shunaqa o'qib tarjima qilinadimi, Loloxon? Ha, xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. Ayol ustoz Ruqiya, Ummu Kulsum degan ustozlar bor. Ruqiya opa endi og'ir oyoqlar, menimcha keyin endi dars o'tmasalar kerak, chunki уже ularda yaqin qoluvdi. Ummu Kulsum dars o'tyapti. Hozir yaxshi qiz. Bilmayman, mendan yoshroq shekilli, lekin rosa yaxshi dars o'tadi u ham. Xuddi shunaqa tarjima qilib, anaq qilib, yaxshilab tushuntirib, xudo xolasa, agar nima muammo bo'lsa, masalan, aytsanglar, ustoz masalan savol bersanglar, biror joyi masalan qolib ketsa yo tushunmay qolsanglar, bemalol savol bersanglar, yana ham aytib, anaq qilib ketaveradi. U yog'i o'zingizlarga anaqa bog'liq. Etmadi buni deb anaqa qilmanglar. Etsa etmasa so'rab o'rganib anaqa qilaveringlar. Siz hech ham dars bera olmaysizmi endi? Yo'q, men endi to'g'risi o'zi bitta sizlar emas, qolgan 3-ta guruhimni ham anaqa qisqartiryapman deb. Ha, men tayinlanmasam bo'lmaydi, bir oy qoldi. O'zi bitta yaxshilab tayinlanib olsam imtihonga kirishim kerak-ku, baribir magistraturaga topshiryapman. Kirib bo'lganingizdan keyin yana dars beraverasizmi? Xudo xohlasa, ha, kirib olsam, keyin dars berishim davom etaveradi. Xudo xohlasa. Orada ozgina tanaffus qilar ekansiz-da. Ha, ha. Tushunarli. Mayli, ungacha anaqa qilib tursa, bu yoqqa Alloh yana bir xayrli yo'llarni ko'rsatar. Xudo xohlasa. Xo'p. To'xtatmay Diyorga ulanib tursa bo'lmasan? Alloh sizni ham yo'lingiz oson qilsin. Ja yaxshi ketyotgandik. Men sal kamayib qolganimiz yetmasa. Mayli chiqsa yo, hamma narsada xayr bor. Diyora, ha, Diyora ham o'qiyman desalar, o'sha yangi guruhga ham qo'shilishlari mumkin. Ularga ham aytib xabar berib qo'yaman o'zim. Hop, o'qiymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana mana bitta nima deb yozilgan ekan, Nodirpa boshlang birinchi. Qala Rasululloh sallallohu alayhi Qala Rasululloh Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Man qala la ilaha illalloh dakhalal jannah Man kim degani? Qala voy hozir bir moment kim degani man qola aytsa o'zi qola aytdi degani endi kim so'zidan keyin kelsa kim nima so'zidan keyin fe'l kelsa oxirsiga sa qo'shimchasi qo'shiladi kim aytsa la ilaha illalloh la yo'q degani la yo'q degani ilaha iloh yo'qdir illalloh faqatgina olloh bordir Allohdan boshqa. Illa faqat degan. Allohdan boshqa iloh yo'qdir desa,
daxola kirdi degani o'zi. Nimaga hadislarda, Qur'onda o'zbekchasini o'qisanglar, o'tgan zamon fe'li bilan kiribdi, demak u shunday qilibdi, o'zi hali bo'lmagan shu, hali hech kim jannatga, do'zaxga kirgani yo'q, qiyomatdan keyin bo'ladi-yu. O'tgan zamon bilan berilishi kiribdi degan o'zi kirib bo'pti, u aniqligi uchun-da, shubhasiz jannatga kiradi degan ma'noda. Jannatga kiradi deganida, endi aniq kiradi degan ma'noda-da. To'g'ri, jannatga kiradi. Kim Allohdan o'zga iloh yo'q desa, jannatga kiribdi desangiz ham bo'ladi. Keyingisini o'qing, Dilnozaga. Yiligidan boshlab o'qiyveray. Yo, mana mana shu qoladan o'qing. Qola rasulillahi rasulullohi rasulillohi rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. Iza azzanal iza azzanal muazzinu hamza muazzinu faqulu misle qawlih. Iza degani agar degani. Azzana chaqirdi degani. Agardan keyin chaqirsa bo'p. Oxirsiga ta qo'yiladi. Muazzin. Azon chaqiruvchi azon chaqirsa, muazzin muazzin. Azon chaqiruvchi degani. Agar azon chaqiruvchi azon chaqirsa, faqulu fa bas degani qulu aytinglar misli qulihi xuddi uni gapini aytinglar, qaytaringlar degan ma'noda. Aytinglar misli qulihi uning gapining mislini, xuddi shu xuddi o'sha gapni, uning gapini aytinglar de. Aytaringlar desangiz ham bo'ladi. Uning gapini qaytaringlar. Endi bitta boshidan oxirigacha o'zingiz to'g'rilab o'qib bersangiz bo'lar ekan. Agar muazzin azon chaqiruvchi azon chaqirsa, ya'ni azon aytuvchi azon aytgan paytda, agar paytda degan ma'noda ham keladi, agar degan ma'noda ham keladi. Azon aytuvchi azon aytayotgan paytda uni gapining mislini, xuddi o'sha u gapirayotgan gapni faqulu aytinglar. U aytayotgan gapni ketidan qaytarib turinglar. Allohu akbar desa Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh. Qaytarib turasiz, deb. Arabchasini Lolaxon. Iza azzana al muazzinu faqulu misla qawlihi. Xo'p, rahmat. Nodira o'qing. Qola rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. خيركم من تعلم القرآن وعلمه خيركم يو برنشي يو خيركم من تعلم القرآن وعلمه كم sizlarning degani. Xoyr yaxshi. Sizlarning yaxshingiz
Sizlarning yaxshingiz Man ta'allama al-Qur'an. Man kimki ta'allama o'rgangan. Qur'onni o'rgangan, Qur'onni o'rganib Qur'on o'rgangan, o'rgana olganlar. Qur'onni o'rganib amal qilgan. Ta'allama o'rgandi degani, Qur'onni o'rganib. Al va degani va uni hozir va allamahu oxirsidagi hu degani uni degani Qur'onni aytibdi. Sizlarning yaxshingiz Qur'onni o'rganib uni allama o'rgatganingizdir. Qur'onni o'rganib, uni o'rgatgan, birovga o'rgatganingiz sizlarni yaxshingizdir deyapti. Kim demay, Qur'onni o'zi o'rganib, keyin uni birovga o'rgatsa, o'sha odamlarni ichida yaxshisi hisoblanar ekan. Allama hu diga hu degani uni, ya'ni Qur'onni degani ekan. Allama degani o'rgatgan. Allama o'rganish ekan. Allama birovga o'rgatish ekan. Sizlarning yaxshingiz Qur'onni o'rganib, uni boshqaga o'rgatganingizdir. Kimki Qur'onni o'rganib, uni boshqaga o'rgatsa, u sizlarning yaxshingizdir deb ham tushunsa bo'ladi. Bir xil ma'noda. Xo'p, o'chiraman, videodan pauza qilib yozib olasizlar shu joyini. Chunki vaqt ketyapti, tezroq o'qishimiz kerak. Kengi, seni o'qing. Kim egali? Men. Qolu Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. Man dolla alay hoyu Khayrin falahu min mislu ajri fa'ili man dakhala ala khayrin qala rasulullohi sallallohu alayhi wa sallam man dakhala ala khayrin falahu mislu ajri fa'ilihi man dakhala masakan man dalla ala khayrin falahu mislu ajri fa'ilihi man kimki degani dalla buyursa dalla yoki dalolat qilsa, yetqassa deb aytinglar. Dalolat qilsa, ya'ni bildirsa. Yaxshilikka buyursa yoki yaxshilikni haqida xabar bersa. Dalolat qilsa, dura qolinglar. O'zbek tilida ham bor-ku shunaqa so'z, to'g'rimi? Dalolat qilsa yoki bildirsa, yaxshilik haqida bildirib qo'ysa. Xabar berdi. Alla ala khayrin. Yaxshilikka degani. Yaxshilikka dalolat qilsa, bildirsa. Falahu. Bas o'sha kishiga, o'sha man kimki shuni qilsa, ana o'shanga fa degani, bas degani, besh shubhasiz degani. Bas lahu degani unga deganida. La degani uchun deganida. Hu u uchinchi shaxsni bildiradi. U. U uchun mislu fa'ilihi. Mislu ajri fa'ilihi. Fa'ilihi degani uni qilganning ajr degani mukofoti kabi. O'sha yaxshilikni qilganning mukofotichalik mukofot bordir.
o'sha yaxshi yaxshilikni fa'ilihi degani uni qilganning uni qiluvchining ajr degani ajri mukofotichalik mislu degani xuddi shuncha degani. Misludik. Xuddi shunday degan. Demak, kim bir yaxshilikni bildirib qo'ysa, yaxshilikka buyursa, yaxshilikka dalolat qilsa, o'sha yaxshilikka buyurgan odam uchun qancha savob bo'lar ekan? Xuddi shu ishni qilgan odamchalik savob bo'lar ekan. Keyingisini. Kimni navbati? Mana navbatim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam. Sallallohu alayhi va sallam. Ul-hayau. Al-hayau. Al-hayau minal iman. Shukran laki. Qaraati sahihan, to'g'ri o'qidingiz. Al-hayau. Haya bu o'zbek tilida ham hayo. Uyalish. Min degani dan degani. Iman, imon. Iymon dan ekana. Voy, hozir bu yerga danni yozamiz, dan. Iman, iman. Al-hayau minal iman. Hayo iymondandir. Hayo iymondan. Keyingisini o'qing Dilnoza. Qolu sallallohu qola qola rasulullah qola rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. Afshu salama. Taslamu. Afshu salama taslamu. Afshu yoyinglar degani, tarqatinglar degani. Salam, salom. Salom bor-u, assalomu alaykum. O'sha, salom. Salomni tarqatinglar. Taslamu, salomat bo'lasizlar. Omonda bo'lasizlar, tinch, tinch bo'lasizlar. Demak, afshu salama taslamu. Tinch, omon, salomat bo'lasizlar. Nimaga? Chunki yomon ko'rib turgan odam urushmoqchi bo'lib tursa ham, assalomu alaykum desiz, o'sha uni anaqasini pasaytiradi. Keyin urushlar kamayadimi? Tinchlik, omonlik bo'ladi. Salomatlik bo'ladi, urib bir-birini mayib qilmaydi. Keyingisi. Qolu Rasulullohi qola Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. Sollu fi buyutikum va la tattakhidhu qubura. Qubura. Yaxshi. Demak, sollu solla o'zi bitta odamga erkak kishiga namoz o'qidi degani. Endi solli bo'lsa namoz o'qi degan buyruq bo'ladi. Sollu bo'lsa ko'p erkaklarga buyruq bo'ladi. Namoz o'qinglar. Fi da degani buyut, uylar degani. Mo'ylari kum sizning deganida boya ham o'tuvdi.
Shunaqa qayta-qayta chiqursa, esingizda qoladi, yod bo'ladi. Sizlar, demak, o'z uylaringiz bo'yapti-da, sizlarning deganida kum. Qo'shib aytganda, endi o'zbek tilida sizlarning uylaringizda demaymiz, uylaringizda ikkinchi shaxs ketilyapti-da. Uylaringizda namoz o'qinglar. Va degani va degani ekan o'zbek tilida. La tatqizu ha. Ha, ularni, ya'ni uylarni uylarni buyut haqida gap ketyapti. La tattaxizu ittaxoza qilib oldi degani. Tattaxizu qilib olinglar. Oldida la kelsa bu отрицательный de inkor. Qilib olmanglar degani. Qilib olmanglar. Quburo qabrlar. Demak, uylaringizda namoz o'qinglar, qabrga aylantirib qo'ymanglar deyapti. Qabrlarga aylantirib qo'ymanglar, qabr qilib olmanglar uylaringizni. Qilib olmanglar. Namoz o'qilmagan uy nima ekan? Qabrga aylanib qolar. Ha, qabr bo'lib qolar ekan. Tushunarli. Ana. Endi oxirgisi chala bo'lib qolar ekan, o'shanga o'chiramiz endi, bo'lmasa videoni pauza qilib turib yozib olasizlar, xudo xolasa. Ish qilib videoni zapis yoqqanman, ha, yoqqan ekanman. Xo'p. O'qing. Kimiga ali? Aniki. Qola Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. Addil amanata. Addil amanata ila mani. Mani tamanaka. Mani tamanaka. Mani mamnaqa mani iyni etib to'xtaymiz mana hamzada. Mani tamanaka. Qaytaring. Mani tamanaka. Yaxshi. Vala tahun. Vala tahun. Bu sukun. Vala tahun man. Xonaka. Ha, bu yerda ham bormi? Xonaka. Yaxshi. Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam. Addil amanata ila man ihtamanaka. Vala tahun man xonaka. Addi buyruq fe'li. Ado qil. Amanata omonatni ado qil. Ila ga degani man kimki kimgaki mana senga omonat topshirgan. Ka degani senga degani. Ka senga mana omonat bergan. Senga omonat bergan kimsaga omonatni ado qil. Topshir. Omonatiga xiyonat qilma. Ado qil. Wala taxun. Va degani uni bilasizlar. La taxun. Xun xiyonat qil. La bilan kelsa inkor bilan xiyonat qilma bo'ladi. Va xiyonat qilma man kim degani bilib oldinglar manni. Uje ancha qaytarilyapti-yu esingizda qolyaptim. Kimgaki xonaga. Kimki xona xiyonat qildi ka senga. Kim senga xiyonat qilgan bo'lsa, sen unga xiyonat qilma. Xona xiyonat qil.
qilsa. Senga xiyonat qilgan kimsaga xiyonat qilma. Senga omonat bergan, omonat topshirgan kimsaga omonatini ado qil deb aytgan ekanlar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Keyingi kim navbati? Maliki navbati. Qala Rasulullohi sallallohu alayhi vasallam. Ajibu da'iya wa la taruddu al-hadiyah wa la taduribu muslimin. Qala Rasulullohi sallallohu alayhi wa sallam. Ajibu da'iya wa la taruddu al-hadiyata wa la tadribu al-muslimin. Ajibu javob bering. Bu har xil javob berish bo'ladi. Moddiy o'sha haqiqiy javob berish va javob berish yana da'i chaqiruvchi, chaqirgan joyga javob berish deganda borish degani tushuniladi. Chaqiruvchiga javob bering. Ya'ni nima qiling? Chaqirilgan joyga boring. Hop, 1 minut kompyuterim zaryad. Uchamanot. Bo'ldi ana. Demak, va la taruddu. Taraddudlantirmang, kechiktirmang. Taruddu kechiktirish degan. La taruddu nima qilmang ekan? Kechiktirmang. Teskari. Al hadiyata. Hadiyani. Sovg'a beraman degan narsangizni kechiktirmang. O'sha beraman degan paytingiz bering. Kechiktirsangiz keyin bera olmay qolasiz. Chunki shayton fitna qiladi-da, keyin nimadir bahonalar bo'ladi, shu bilan qolib ketadi. Bu rostdan ham sinalgan narsa. Beraman dedingizmi, sirazib berishingiz kerak. Va la tadribu va yana nima qilmanglar? Va degani la inkor ekan-a. Mang, bilma degan ma'noda. Tadribu. Tadribu o'zi uringlar degani. La tadribu nima qilmanglar bo'lar ekan? Ur musulmonlar. Kimlarni? Musulmonlarni. Ha, musulmonlarni. Musulmonlarni. Musulmon deganda o'sha. Musulmon musulmonni urishi mumkin emas o'zi. O'zimman musulmonni urishi mumkin emas, kim bo'lishdan qat'iyiz. Musulmonni hattoki payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam boshqa hadisda aytganlar, biz o'qiganmiz. Qo'rqitadigan ko'z qarash bilan qarash mumkin emas musulmonga. Shunaqa masalan qarash bor, bitta qarasangiz qo'rqitib yuragini anaqa qilib yuborasiz, o'sha ham mumkin emas-da, hattoki musulmonni gapirish u yoqda tursin, qo'rqitadigan ko'z qarash bilan yoki qanaqadir ozor beradigan oddiy qarash bilan qarash ham mumkin emas. Chunki mu'minning qalbida Alloh bo'ladi. Shuning uchun qalbida Alloh bor bo'lgan insonni qalbiga azob berish, Alloh huviga azob berish, o'shaning uchun ham qalb bir vayron qilish, Ka'bani vayron qilish degan gap o'shandan qolgandek. Ka'bani vayron. Hop, ulguramiz degan umiddaman, hali davomi bor. Ulgurgancha o'qiymiz endi. Hop, keyingisini o'qing. Qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam. Sallallohu alayhi va sallam. Man tawadda'a lillahi rafa'ahu Allahu.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تواضع لله رفعه الله. كم لله الله جاء لي جاء يعني وشون يعني الله جاء تواضع بس تتزوجنا Tavaziydi yani o uzunu pas işte. Rafa'ahullah. Allah Allah diye yani. Rafa'ahu, rafa'a kutardı. Hu onu. Allah onu derecesini kutardı. Kutaradı. Allah ki tevazi buluş digene bu umumen hayatta hemen nersege hemen atraftaki insanlege nerselege nispeten tevazide buluş. Çünkü o şey bir insanı atraftaki boğatken hemen nerse Allah tamamen Allah hakşı bilen boğatken bulet. O şeyden bundan fakat Allah ki pas bulup fakat Allah ki tevazi kılışmaz. Uzu uşa Allah ki tevazi kılış ne demek yani? Bütün hayatı devamında tevazili bu bir iş. Aldıdan kim ne me çıkıştan kat'i nezer tevazide buluş. Uzunu pas tutup duruş. Demek uzunu pas tutgan insanı Allah ne mek koyarken? Derecesini kutar. Derecesini kutar koyarken. Kengisini okuyayım siz. Kala Resulullah sallallahu عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم منهم بو حديث لدى انا ادغام اخفاء قران قايدة لارا لما قلم ايدا يو وفقط قران يتيكش لي تشبه وزن وخشاتش Kim o'zini bir qavmin bir odamlar to'dasi bir xalqga biror xalqga biror xalqga o'xshatsa o'zini fahuva bas u bas u Minhum, ulardandır. Ulardandır. Demek ki kim kılığını kısa, o şey insana o şenge okşap kaladı. Şunun için kim uzunu bırar odamlığa bırar insanlar tudesige bırar halka okşatsa o ulardan bulup kaladı. Bas o ulardandır.